eng go'zali eng go'zali rasuli akram sollallohu alayhi vasallamga alloh taolo rauf va rahim degan sifatini soldi dedik ne azobu uqubatlar ko'rsalar ham ummatim deyrdilar baribir ummatim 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 nima bo'ldi bir kuni sajda qilib namoz o'qiyotganlarida amakivachchalar -e abu jahl tuyani so'yib axlati bilan qornini olib kelib shunday janob rasullohniai bo'ynilariga qo'ydi mana sajdada tura olmadilar Fatima onamiz nihoyatda baquvvat ekanlar otajon deb sekin haligi tuyani anaqasini olib borib uyoq buyoqlarini yuvib adajon keching bu kichkina bir joningizga azob bo'lib ketyapti Juring qo'ying bu payg'ambarlikni deganda bolam nima deb deyapsan bu Allohning amri ku. Men bu insoniyatlarga mas'ulman ya'ni janobi rasuli akram sallallohu alayhi vasallam shom davlatiga borib davat qilaman deganlarida de, u shom davlatiga oldin ayg'oqchi keladi hozir bitta odam kelib sanlarni eski ali haykallaringdan judo qilmoqchi sanlar haykalga sig'inarding ha o'sha haykallaringdan judo qilib diningni buzmoqchi toshbo'ron qilib tashlaysanlar deb bir ma'un kelib janobi rasulullohdan oldinroq o'shalarni vasvasa qiladi janob rasuli akram sa a e allohning bandalari bu haykallar sizlarni yaratmagan bu haykallarni o'zinglar yasagansizlar och qolganinglar deb burda burda qilib yeb qo'yasizlaru uni yaratgan xoliq bo'lmasa maxluq nima qiladi birini erkak birini ayol qilib yaratgan ko'zinglarni ochinglar desa shu tosh bo'ron bo'lib ketib qoldilar hazrati jabroil alayhissalom shunday kelib himoya qildilar himoya qilganda qanaqa qib himoya qilarekanlar haligi toshni mo'ljallab otsa janob rasulullohga tegmasdan to'pa et tushedi chunki parishta deb qarang hamma toshni olib qotib qoldi ey ollohning habibi tosh urganda juda og'riydi kovushlaringiz qonga to'lib ketibdi nima qilib tashlay bu sizni toshbo'ron qilayotganlar buyuring yer bilan yakson qilib tashlayman hozir deganda yo' dedilar ey jabroil alayhissalom siz mani payg'ambarligimni bilasizmu aha. ha ha bular bilmaydiku a buni qirib tashlasam ertaga qotil payg'ambarimizni otalarimizni o'ldirib yuborgan deb aytmaydimi manga alloh sabr bersin alloh himoya qilsin deganlarda voy dod deorar hazrati jabroil alayhissalom man payg'ambarlar kelib mana shunaqa azob uqubat ko'rganda to'fon balosiga giftor qilib yuborgin shamol olib ketsin qotur kasalga muttalobo'l yo'q bo'lib ketsin deb payg'ambarlar qarg'agan man shu ishni qilgandim voy shunaqa sabrlimisiz bekorga alloh taolo sizni habibim demagan ekan allohning rahmatlari bo'lsin ey rahim shafqatli ulug' zot deb hazrati janobi jabroil janobi rasulullohni bag'rlariga olib muborak qilgan ekanlar olib ketgan ekan haligi tosh ochsa hazrati jabroilga tegakan ularga nurdan yara janobi rasulullohga tegmay qo'yibdi lekin ungacha qancha tosh yegan ekanlar to jabroil tush nega qalblarida rauf mehribon va rahim degan sifatni olloh o'z sifatidan janobi rasulullohga qo'ydida <imledim> <imledim>